Endi egri chizigli trapetsiya yuzi mavzusi bilan tanishamiz. Bizga biror y teng fx uzluksiz funksiya berilgan bo'lsin. Biror a b oraliqda bu funksiyaning grafigini qaraymiz. Bu funksiya manfiy bo'lmasin bu oraliqda. Ya'ni a b da mana bunday shart bajarilsin. Mana bu chiziq u funksiyaning grafigi bo'lsin. B oraliq. B nuqta. Mana bu shaklni ko'ramiz. Bu shakl chapdan x barobar a to'g'ri chizig'i bilan x barobar a to'g'ri chizig'i bu vertikal to'g'ri chizig'i a dan o'tuvchi x o'qiga perpendikulyar, ya'ni y o'qiga parallel to'g'ri chizig'i bo'ladi. Mana x x teng a to'g'ri chizig'i. Mana bu to'g'ri chizig'i x teng b to'g'ri chizig'i bo'ladi. Ya'ni b nuqtadan o'tuvchi va y o'qiga parallel to'g'ri chizig'i. Mana bu chiziq y barobar fx funksiyasining grafigi. Demak, bu shakl yuqoridan fx funksiyasining grafigi bilan chegaralangan, quyidan x o'qi bilan chegaralangan. X o'qi bu y teng 0 to'g'ri chiziq. Chapdan x barobar a to'g'ri chizig'i bilan chegaralangan, o'ngdan x barobar b to'g'ri chizig'i bilan chegaralangan. Bu shakl egri chiziqli trapetsiya ham deb yuritiladi. Va buni yuzini qanday topish mumkin? Buni yuzini biz aniq integraldan foydalanib topishimiz mumkin. Quyidagi formula o'rinli. S teng integral a dan b gacha fx dx. Mana bu formula o'rinli. Endi biz shu formuladan foydalanib mana quyidagi misollarni yechamiz. Chiziqlar bilan chegaralangan shakl yuzini toping. Birinchisi y teng x kvadrat. Bizga ma'lum x kvadrat grafigi paraboladan iborat. X o'qi, y o'qi koordinatalari boshi y teng x kvadrat chiziq parabola. X endi y barobar 0, y barobar 0 bu x o'qi. Bu iki tanesinin grafiği demek bizde şekilde var. Yani x barobar 1. X barobar 1. 1 noktadan ötedi. Ve x barobar 4. Hop tahminen bana bir de alamız. 4. Bu çizgilerden çekerlengen şekil, bu da geçe şekil buladı. Yani bana bu şekilde yüzünü topuşumuz gereken. Bu şekilde yüzünü topuşu için bana biz bana formuladan faydalanmamız. S deyin. İntegral 1'den 4 geçe. Yani yukarıdan kaç funksiyaya bilen çekerilen gel? X kvadrat funksiyaya bilen. Demek yukarıdan x kvadratını yazalımız. Dx. Bana şu şekilde yüzünü beradı. Yani bu integralını hesabla koyuş kaldı halas. X kvadratının integralı. X kub taksım 3. 1'dan 4 geçe. Teng x'nin oranına 4'nü koyalımız. 4'nü kubu 64. Minus 1'nü kubu. 2 takırı biraz duruyorduk hazırca. 1'nü kubu 1. 1 taksım 3. 64'dan 1'nü ayırsak 63. 3'ye bölsek 21. Demek bana bu 100'e 21'e teng eken. İkinci misal götürüyoruz. Y barobar 3x kvadrat 3x minus x kvadrat va y barobar 0 chiziqlar. Xo'p, 3x minus x kvadrat bu parabola, grafigi parabola ekanligi biz bilamiz. X kvadrat oldidagi koeffitsient manfiy. Demak, parabolani shohlari pastga yo'nalgan bo'ladi. Mana bunday ko'rinishda bo'ladi. Y o'qi, x o'qi. Agar biz
0 ga tenglasak bu yerdan x barobar 0 va x barobar 3 ikkita ildizini hosil qilamiz. Demak, yuqoridan mana parabola bilan chegaralangan y barobar 0 chiziq mana bu x o'qidan iborat. Demak, mana bu yuzani topish kerak ekan. Mana bu shaklning yuzini topamiz. Va bu yerda ham integraldan foydalanamiz. S teng integral 0 dan 3 gacha bu chiziq, demak yuqorida mana bu chiziq bilan chegaralanyapti. 3x minus x kvadrat. Dx. Mana yuza uchun biz formulani yozdik. Endi buni hisoblab qo'yish qoldi xolos. Teng 3x ning integrali 3x kvadrat taqsim 2 minus x kvadrat ning integrali x kub taqsim 3. Endi 0 dan 3 gacha deb yozib qo'yamiz bu yerga. Endi x larni o'rniga dastlab 3 qo'yib chiqamiz. Bu yerda 3 ning kvadrati 9, 3 ga ko'paytirsak 27 taqsim 2 minus x o'rniga 3 qo'ysak 27 taqsim 3 3 ga bo'lsak 9 hosil bo'ladi. Minus x o'rniga 0 qo'ysak bu yerda ham 0, bu yerda ham 0 hosil bo'ladi. Demak 0 teng. Endi buni hisoblab qo'yamiz. 18 27 dan 18 ni ayirsak 9 9 taqsim 2 yoki 4.5. Shunday qilib mana bu chiziqlar bilan chegaralangan shaklning yuzi 4.5 ga teng ekan. 3-chi misolga o'tamiz. Y teng 2 ildiz ostida x, y teng 0, x barobar 1, x barobar 4. Chiziqlar bilan chegaralangan shaklning yuzini topamiz. Xo'p, dastlab shaklni o'zini ko'z oldimizga keltiraylik. Chiziqlarni chizaylik. X o'qi 0, y o'qi 2 ildiz ostida x. Mana bunday ko'rinishda bo'ladi. Xo'p, x barobar 1. X barobar 1 y o'qiga parallel to'g'ri chiziq bo'ladi. Mana biz faqat bir qismini chizdik o'zimizga kerakli joyini. Endi x barobar 4. 4 x barobar 4 to'g'ri chiziq. Endi ular bilan chegaralangan shakl qaysi biri bo'ladi? Mana y barobar 0 chiziq bu x o'qi. Demak x o'qi bilan chegaralangan, mana bu ikkita to'g'ri chiziq bilan chegaralangan va mana bu grafik bilan chegaralangan. Demak mana bu yuzani biz topishimiz kerak ekan. Bu yuza S teng yuqoridagi bu funksiya 2 ildiz ostida x, demak integral 1 dan 4 gacha 1 dan 4 gacha 2 ildiz ostida x dx. Mana bunday topilar ekan. Teng integrallab qo'yamiz buni. 2 2 ni tashqariga chiqarish mumkin. Biz buni bilamiz. X'ni x darajasi 1 taqsim 2 deb yozish mumkin. Demak darajasiga 1 ni qo'shsak x darajasi 3 taqsim 2 taqsim 3 taqsim 2 1 dan 4 gacha. Mana bunday yozamiz. Endi x ni o'rniga dastlab 4 qo'yib 4 qo'yamiz. Va mana bu soddalashtirsak 4 taqsim 3 x ning o'rniga 4 qo'ysak, 4 darajasi 3 taqsim 2. Bu degan 4 dan ildiz chiqarsak 2, 2 ning kubi hosil bo'ladi, 8 ga teng. Demak, bu yerda 8 hosil bo'lar ekan, minus x ning o'rniga 1 qo'ysak, 1 ni 3 taqsim 2 darajasi 1 ga teng. Bu yerda 7 hosil bo'ladi, 7 kere 4 28. 28 taqsim 3. Shunday qilib, mana bu chiziqlardan chegaralangan shaklning yuzi 28 taqsim 3 ga teng ekan. Demak mana bu shaklning yuzini topdik.